Farg'ona kunjaramiz Rasipnoyga tonnadan oshiq olaman deganlarga 5750 so'm. Qobbekilabey olaman deganlarga 5900 so'm. Qo'qon kunjaramiz 5800 so'm. Kilaga ham, Rasipnoyga ham. Video davomida kam bormi? Nech pul? 5700 so'm ekan. Telefon qilaverasizlar, telefon nomerlari ekranda bo'ladi. Inshaalloh telefon qilaverasizlar. Rapslarimiz 5250 so'm optim narxga o'ta sifat. 5200 so'mmi? 5200 so'm. Video davomida aytib o'tganmiz. 5200 so'm rapslarimiz cheklanmagan miqdorda optimga. Dastlabkilarimiz qo'shni tumanlarga, Bog'dod, Oltiariq, Rishton tumanlariga. Yemxona manzilimiz Farg'ona viloyati Rishton tumani Yangi mol bozor yonida. Mol bozor metanisi hamma biladi. Hop, bu yoqdan kelishda Shohrux to'yxonasi. Qo'qon Farg'ona kichik halqa yo'lida. Kelaverasizlar. Hammalarni kutib qolamiz. Narxlar bugungi narxlar. Kepaklarimiz ham optim narxda kelaverasizlar. Kepaklarimiz optim narx. Kepak nech pul Toshkent kepak? 83 ming so'm optimga. 83 ming so'm optimga kelaverasizlar. Telefon qilaverasizlar, telefon nomerlari ekranda bo'ladi. Assalomu alaykum chorva ishqibozlari, mol qo'y ishqibozlari, 40-region muntazam kuzatuvchilari. Bugungi sanamiz 9-aprel hafta kuniga payshanba. Bugungi sizlar bilan Xudo xolasa inshaalloh yemlar narxida gaplashamiz. Oshgan, tushgan, qaysi yemlar oshgan, qaysi yemlar tushgan, Xudo xolasa dastlabki xizmatlari ham bor qo'shni tumanlarga. Manzilimiz Farg'ona viloyati Rishton tumani Yangi mol bozor yonida. Mol bozor metanisi hamma biladi. Yonida. Inshaalloh hammaga manfaatli bo'ladi deb o'ylaymiz. Bir boshdan tanishtirib o'tib ketaveramiz. Nima bor hammasidan tanishtirib o'tib ketaveramiz. Nima bo'lsa hammasini tanishtiramiz. Chorvaga nima kerakli bo'ladigan bo'lsa hammasini inshaalloh mol tuzidan tortib kunjara, kepak, raps hammasidan bor. Bugungi narxlar haqida tanishtiramiz. Akalar iloji boricha videoni oxirigacha ko'rib, sanasiga e'tibor beringlar. Sanasiga e'tibor bermasdan telefon qilyapsizlar. Uncha degansizlar. Keyin dastlabkasini aytib o'tib ketay. Bog'dod, Rishton, Oltiariqlarga dastlabki bor akalar. Dastlabkilar mutlaqo bepul, shularga tonna olganga bepul ekan. Yana o'zini yemxonasi shikillaydiganlarga o'zimniki emas, men o'zim ham shu chetdan olaman arzonligi uchun. Shuning uchun chetdan chiqaraman. Boshidan boshlab ketaveramiz mana shu tuzdan. Shu tuzdan boshlayveramiz akalar. Yalama tuz, mol tuzi, inshaalloh mol qo'y tuzi. 1200 so'm optim olaman deganlarga, misol hammasini yashirib ketaman deganlarga do'konchilar ham telefon qilaveradi. 1000 so'mdan berishvorar ekan. Kunjaraga o'tadigan bo'lsak, hop. Kunjaramiz narxi Farg'onaniki, hop, Kilabeyga 5900 so'm. 5900 so'm Rasipnoy olaman deganlarga, bir mashina olaman deganlarga 5750 so'mdan Bog'dod, Rishton, Oltiariqgacha yetkazib berishaverar ekan. Inshaalloh yetkazib berish xizmati bor. Qoplangan holati 5900 so'mdan. Kelaverasizlar akalar. Rishton rayonidagilar chekka kelib olib ketaverasizlar. Chorva baqiyab turganlar, 3 ta 4 ta mol baqiyab turganlar, dolasi tonna olaman deganlarga yetkazib berishaveradi. Bu-chi Farg'ona? Bu Qo'qon. Bu Farg'ona yo'qda? Ha. Bu Qo'qon. Ikkovi bir xilmi? Yo'q. Qop har xil ikkalasi. Yo'q, bir xil qop. Hop. Farg'ona nech pul bu? Qo'qon. Nech pul? Farg'onada bo'lyapman, 1000 bor uzr, 5800 so'm.
Nima hisobiga? Bu drabilkami bu? Drabilka. Bu shunday holati. Farg'ona shunday holati, Qo'qon drabilka. Qo'qon yog'li ekan nisbatan, bunga nisbatan. 5800 so'm cheklanmagan miqdorda bor. Mana qoplangan. Rasmiy holati yo'q buni. Yo'q. Rasmiy holati yo'q. Hop, bu yerda kepagin. Inshaalloh kepaklarni tanishtirib o'tib ketaveramiz. Kepaklar turidan bor mana. Kepak bu Toshkentmi? Admiral bor. Admiral bor, Saxovat, Toshkent. Buchi? Boshqami? Bu boshqa. Bu bir xil Toshkent bilan. Bir xilmi Toshkent bilan? Qozoqchi, qozoq ham bor? Qozoq yo'q bor. Qozoq tugab qolmi? Admiral nech pul? 88 ming beryapti. Admiral mana yirigidan 88 ming. Ha? Nech pul qilib berar ekan? 87 ming qilib beraveradi. 87 ming qilib beraverasizlar. Buchi Saxovat. Saxovat 87 ming chiqyapti, 86 ming beraveradi. 87 ming chiqyapti, 86 ming qilib berishaveradi. Optimga ha, 86 ming so'm ha? Optim olganga. Toshkentchi? 85 ming so'm, 84 ming qilib beramiz. Optimga 84 ming qilib beraverasizlar ha? Xudo xolasa Optimga ham, Donaga ham 84 qilib beraveringlar ha? Kelishaveradi, xudo xolasa. Ikkinchi sortimiz bor. Ikkinchi sort qayerdiki? Toshkent. Bu Toshkent ikkinchi sort. Bag'doddan bormi? Bag'doddan Toshkent ikkinchi sort 45 kiloli. 45 kiloli. Nech pul bu? 180 180 ming kilosiga qancha kilo? 4 ming. 4 mingdan. 4 mingdan. Buchi? Bu Bag'dod. Bag'dod ikkinchi sort. Qora bo'lar ekan bu. Ha. Nech bu? Bu 135 ming. 135 ming 40 kilolar. Bu 45 kilo. Inshaalloh. Kiloga nech pul keladi mana shu? 3,5 ming. Optimga qanchadan berasizlar shu ikkalasi? Shu oxirgi narxlar. Oxirgi narx 135 ga 180 ming. Keyin chempion ikkinchi sort. Non qilib yesa ham bo'lardi varianti. O'zim ham shundan berardim. Nech pul bu? 205 ming beryapmiz. 50 kiloli 205 ming ko'tarilibdi bu. 190 ming yotdi qishda. Hozir mana biletda chiqarganimizga 2 oy bo'ldi. 2 oyda 205 ming bo'ldi. Optimga ham 205 ming. Bo'ldi buchi? Qolganlar ba'da. Ha, ba'da endi dona. Mana ko'rinlar. Ko'rimlar. Ba'da 10-chi. Novoylargami bular? Ha, yegani. Yegani. Novoylarga yo'q ekan, bu yerda. Novoylarga asosan motobar ketadi. Yegani nech pul bu 50 kiloni? O'zgacha 210 ming beryapmiz. 210 ming o'zgacha. 25 kilolichi. 105 ming. 105 ming. Sada. 105 ming. Ha, ikkalasi ham 105 mingdan. Keyin sladki ko'rim. Sladki ko'rimimiz. Sladki ko'rim 1 kilosi 7 kilo bo'lib ketar ekan. Men o'zim sinab ko'rdim. Bir qopini 200 litrga uyutib oldim, zo'rg'a tushirib oldim xullas. Pirslanib ketdi. Nech pul bu? Optimga 205 ming chiqyapti. Optimga 205 ming 40 kiloli 4100 so'mdan to'g'ri keladi. 5 ming. 5500 so'm. 5500 so'mdan Novoslarga, Sirga universal ko'rimlar bor. universal ko'rim. Novos, Sigir, Universal. universal. Uchalasi ham 145 ming. Toshkentdagi bular. Ha. 145 mingdan. Bir xil narxi uchalasinikiga. Ha, effekti qanaqa? Effekt yaxshi. Effekti yaxshi. Men Admiral Novos bor. Admiral. Buni ham Optimga 145 ming beryapmiz. Klassik 145 ming 40 kiloli. Kiloga nech puldan tushadi shunda? 3650 so'm. 3650 so'm. 3650 so'm. Buchi? Admiral Ekonom ko'rim. Bu hamma yoqqa tushaveradimi yo Novoskami? Bu ham 140 ming so'm oxirgi. 140 ming so'm oxirgi narx. Yana nima bor? Bu yoqda donlar bor. Arpa, bug'doy, makka. Arpadan boshlayverga. Arpa. Nech pul? 4 ming so'm. 4 ming so'm ko'tarilgan narxi. 4 ming so'm Optimga ham beriladi ekan. Hop, arpani nech pul deyapsiz? 3850 Optimga. Optimga. Rasmiy holatga ham shu. Rasmiy holatda 400. Arzonroq. Qayergacha dastlabki qilib berasiz buni? Rasmiy holatini. 3800 so'm Optimga rasmiy holatga ham shunaqa.
Aha. Dastlabkisi qanchacha? Mallar bu. Qo'shni tumanlarga Bag'dod, Oltiariq, Rishton. Aha. Rishtonga bu Makkani nimasi? Sınavı. Bug'doyni sinig'i. Sınırlayan. Sindirilgan. Bu nech bu? 4100 so'm. 4100 so'm. Oshgan narxi? Oshganlar. Bitta hammasi pastda oshgan. Aha. Pastda oshgan. Buchi? Makkadan tashqari. Makkadan tashqari. Arpachi? Arpani Arpasini sınırlayan 4200 so'm. arpani sindirilgani 4200 so'm ekan. Xo'p, bu Buğday yorma bu. bug'doy yorma. Ezilganimi endi? Aha. Ha, bu nech bu? 4100 so'm. 4100 so'm qo'y molga atala qiladiganlarga. Aha. Bug'doyda o'zichi? Buğday 3850 so'm. 3850 so'm. Optimga ham kilaga ham shunaqa. Ha, shunday hozir. Qo'shni tumanlarga dastlabkasi bor. Tonna olaman deganlarga, tonnadan oshiqlarga. Qaytdiki bu? Buğday Qozog'iston. Sifati o'ta a'lo darajada, unchalik hali nimasi yo'q, saragi deydi-yu, ha? Bu makkanisichi? Bu Jo'dari. Jeydari makka, Chilgi makka. Chilgi makka. Ekkani Ekkani tovuqqa, kaplarga. ketora. Aha. Nech bu? 5,5 ming. 5500 so'm ekan. Bu aralashmamizchi? Aralashmamiz 4300 so'm oldi. 4300 so'm. Tovuqdanmi? Tovuqlar. Tovuq qo'sha. Aha. Buchi? Bu makka. Makka. Jo'dari bu. Bu ham jeydari. Bunga nisbatan katta ekan, ha? Aha. 5000. 5200 so'm. Bunisichi mana. Bu yirik bu Qirg'iziston. Yirik Qirg'iziston. 4300 so'm. Optimga 4300 so'm. 4250 so'm. Optimga 4250 so'm. Qo'shni tumanlarga dastlabkasi bor. Ha, tonnaga. Tonnaga. Bularni ham eksa bo'ladi, hammasini. Ne bo'ladi? Aha. Buchi? Bu anondanmi? Ha, o'sha bilan Bir xil. Bu Makkani sindirilgan. Makka yorma. Yormas. Sindirilgan. Nech pul bu? 4600 so'm. 4600 so'm Optimga. Aha. Dastlabkilar o'sha holatda tonna olaman deganlarga. Buchi? Bir xilmi? Bir xil. Bir xil. To'rt xil razmerda chiqadi. Ha. Kelsa narxini nima qilaverasiz ekan? Bir xilmi yo narxi? Narxi bir xil. Bir xil. Ha. Makkani uni 4600 so'm bu ham. 4600 so'm Makka uni. Bu nima? Bug'doy uni? Bug'doy uni ekan 4100. Bug'doy uni 4100 so'm. Guruchchi. Oqshom bu 3200 so'm. 3200 so'm, oqshom 3200 so'm buchi? Oqshom. Bu guruch bu ham endi oqshom mollarga-da. Mollarga yemga. Nech pul? 3300 so'm. Lazerchi? Lazer ham shunaqa. 3300 so'm. Ketaveradi. Nima qoldi bu yerda? Sho'lxa qolibdi. Sho'lxa nech bu? Sho'lxa 4000 so'm, 30 kilolik. 4000 so'm 30 kiloli. Hop. Makkalar mana arpa cheklanmagan miqdorda. Arpa, kepak, kunjara, ko'rim, raps cheklanmagan miqdorda. Bor. Xudo xolasa telefon qilaverasizlar, kelishtirib berishadi. Hamma yoqda bo'ldi. Shekilli yoqda vitaminlar qoldimikan? Vitaminlar bor. Vitaminlar. Biroq narxini aytdi biroq. Semichka shirot qolibdimi yerda? Semichka shirotimiz. Nech pul oldi semichka shirot? 3200 so'm. Yetkazib beraverasiz buni ham, ha? Buchi ideal ko'rim. Ideal ko'rim. Ideal ko'rim qo'ylar uchun. U ham oshganmi? Yo'q, oshgan yo'q. Nech pul bu? 40 kilolisi 235 ming so'm. 40 kilolisi 235 ming so'm. Bu yerda endi vitaminmi? Bu soda bu. Soda 8 ming so'm. 8 ming so'm. Bu qo'y ideal sepib beradigani. Ideal ko'rim, ha? Qo'ydiki. Nech pul? 235 ming. 235 ming. Bu Novast ideal Novast ko'rim. ideal ko'rim 225 ming. 225 ming. Mana shundan ekan, ha? Ha, bular Velafos. Velafos. Bu Velafos. 84 sigirlarniki ekan bu. Sigirlarniki nech bu? 25 ming so'm. Kilosi 25 ming. Aha. Mana qo'ydiki bu. Qo'ydiki. Bu ham Velafos, ha? Ha, Velafos bu ham. Qo'ydiki. 27 ming so'm. 27 ming so'm. Hop. Novastga Novastga 24 ming so'm ekan. Novast Velafosi. Buchi? Tak, bu Manakasi, Nergis Trakasi. Manakasi, Trikasi. Hop. 9 mingga 9 mingga 6 ming so'm. Raps. Raps nech bo'ladi? Nasha? 5300 so'm. Ha. Raps mana 5300 so'm narxi o'zgarmagan holatda. Optimga 5200 so'm
Optim cheklanmagan miqdorda mana. Akalar, shu bilan videomiz tugaydi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Qadringiz, qadringiz hamisha baland bo'lsin. Kimgadir foydamiz teggan bo'lsa, shundan xursandmiz. Silyoslari hali kelgan yo'q ekan. Silyoslari 18,000 so'mdan hozir endi kelib qolar ekan. Akalar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Videodan avvaldan bitta like mahal ketaverasizlar.